Asablaringiz dam oladi, mazza. Bu otelga bizi kecha kelgan bo'lsak, hech chiqib ketgimiz kelmayapti. Sababi ertalab soat 8 da biz Amirsoyga borishimiz kerak edi. Borish fikrimizdan qaytib, bu otel o'zini quchoqlab shu darajada qattiq quchoqlab oldiki, biz soat 10 gacha uxlabmiz. Tashqaridan qaraylik, qanaqa go'zalliklar. Mabodo otel kerak bo'lsa, mana mana shu profilga kirib yozasizlar. Shundoq eski bochkan deb Я найду себе совсем другую.